Durur. Vallahi. Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar. Hojiboy, yaxshimisiz? Yaxshi. Hojiboy, o'sha bir bemoringizga haliga o'sha kam quvvatlikka bedana tuxumini maqtadingiz, o'zidan foydalangan ekan. Shuni hozir avvalo assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar. Barcha bizni ko'rib turgan obunachilar, musobirdagi do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat avvalo. Qayerda bo'lsa ham sog' bo'linglar. O'sha Hojiboy bir bedana tuxumini zo'r nimasini aytdi, eshitib qolib. Hozir Hojiboy, siz shuni gapirib berasizmi? Uyga borib pishirib ko'rsatib, shu ekonni bitta qilib qo'yib beramizlar. Kuzatib boring. Marhamat, hoji bova. Bo'ldi. Xo'sh, hurmatli o'rtoqlar, shu immuniteti past odamlar, kam quvvat odamlar juda oddiy narsa bilan o'zining immunitetini ko'tarishi mumkin. Shuning uchun bitta misol qilib hozir sizlarga gapirib beramiz. Tushunib turib, oilalarda bemayli xatir shundan foydalansalaring bo'ladi, qomusur. Xo'sh. Oddiy bedananing tuxumidan imkon qadar ilojingiz boricha 4 marta tayyorlab ichadigan bo'lsangiz, men shuni men hozir tushuntirib beraman. 40 ta bedananing tuxumini olamiz. Bedananing tuxumini olib turib, 10 donasini bitta piyolaga yaxshi qilib chaqib, ozgina tuzni solib atalab qo'yamiz. Va ikkita qoshiqda qo'ydi yog'idan soling. Qo'ydi yog'idan solib, o'rtacha piyozni to'g'rab turib, haliga tashab, ozgina qo'g'iring. O'sha piyozga sariq rang kirishi bilan darrov ichida tuxumni to'kamiz. To'kib turib, haliga tuxumni darrov piyalanchini qo'lda sidirib to'kib, orqasini darrov oldaring. Qatib ketmasin. Tuxum qatib ketsa, hazm bo'lishi qiyin bo'ladi. Shuning uchun o'rta miyona pishirib turib, haligini darrovda likopga olib turib, o'sha piyozni bilan qo'shib turib yeyiladi. Soxotni oldingizga qo'yib oling, iloji bo'lsa. 2 soatni ichida o'zingizni quvvatingizni ko'targan bilib olaverasiz. Ana shunday qilib, 4 marta agar qilsa, har qanday odam immunitetini normaga keltirib oladi. Keyin haligi bir xilgi bolalar kam quvvat bo'ladi. O'sha kam quvvat bolalarga 2 donani shunday qilib bersak, hali kichkina bolalar masalan ichib o'tgan yoki kasal bo'lib qolib, quvvati yo'q, haligi tuxumni normaday qo'ysak, juda yamlarda ham xushbo'y bo'lib yeyishlik bo'ladi. Piyoz bilan bo'lgandan keyin hali kichkina bola ham dastal kun ichida o'ziga kelib oladi. Kichkina bolalarga adashmaylarki, ko'p berib qo'yib bo'lmaydi. Bo'ptimi? Katta odamlar 10 tadan kam yemaslik kerak. 10 tani yesa, anana keyin o'sha aytganimizdek qilib pishirib yesa, quvvatga kirganini 2 soat ichida o'zi biladi. Ana shunday qilib 4 marta pishirib yeyilgan bo'lsa, o'sha odam xudo xohlasa kuchga kirib, quvvati yaxshi normallashib, immuniteti ko'tariladi. Ana shu bilan xudo xohlasa yaxshi tomonga o'tadi shu odam. Hoji bova, buni davlanasi bor yo sahri borga aloqasi yo'q? Yo'q, yo'q. Sahri bor, davlanasi borlar ham qo'rqmay yuradi buni. Hech qanday odam davlanasini ko'tarmaydi bu. Tushundingizmi? Shuning uchun qo'rqmay yuraveradi. Sahri borlar ham yo'qdir. Hech qanday zarari yo'q buni, qo'rqmasin. Davlanaga ko'tarishga hech qodati yo'q bu. Bo'ptimi? Tezda quvvatga kirib ketar ekan odamni bu odam. Tezda quvvatga kiradi shu odam. Ayniqsa hali bir xilga odam lahas bo'lib yuradi. Shularga yaxshi ekanda bu. Ularga eng yaxshisi ana shu dori. Ana shunday qilib foydalanilsa, xudo xohlasa yaxshi tomonga o'tib, o'sha quvvatini saqlab yuradi. Haligi bir xilga nimalar borda endi quvvatim yo'q deb o'zlari shikoyat qilib qoladi-yu, ana shunaqa odamlarga nihoyat darajada foydasi katta-da. Ana shunday qilib nima qilsa, ne keyin bedanani tuxumi shunga oid, yana qo'shib yaqib ketay bitta bedanani, o'sha sho'rvasini qilib, o'sha bitta bedanadan qancha suv, shu bir piyola, 1.5 piyola suv qolguncha sho'rvasini qaynatib turib, ana uni qarang, go'shtini yeb olsin, ana ana odamni ham ana 2 soat ichida quvvati ko'tarildi. O'ziga keladi deng odam. O'ziga keladi. Ha, o'ziga kelib oladi. Aniga odam. Juda ham yaxshi tomonga o'tadi shu bilan.
bedenen nihoyatda go'shi dori. Masalan, oyog'i singanlarga o'shani yoki qo'li singan bir joyda suvay singan bo'lsa, bedenani sho'rpasini ichib, go'shini yeb, suvagini tolqon qilib turib, kuyib turib kaplash kerak. Ha, suvagini suvagini olib quritib tolqon qilib. Uni qarang, ha. O suvagini kaplagandan keyin o'sha nima joyda singan joyda ahvolini o'zi bilib turaveradi. Bilintiraveradi. Bilintiradi. Bir zim deyishda bilintiradi o'ziga. Hali biz chiqqanib o'sha suv singan ulash boshlanmadi. Jimirlab bilintiradi. Tez ulaydiki hayron qoladi unga. Shuning uchun o'sha bedananing tuxumidan ham nimasidan ham go'shtidan ham foydalansa ekalarsa nihoyat darajada odamga yaxshi. Suvagi suvagi undan ham yaxshi deng. Ha, suvagi yali bir xilgalar etadi. Yovvoyisa nimasi? Endi yovvoyisini hamma ham sho'rmaydi-da. Tushundingizmi? Endi o'sha tabiiy mana ochib boqib nima qilganlarda ham bo'laveradi. Misol o'shalar ham har xil o'tlarni ham beradi o'shanga bedanaga. Tushundingizmi? Har xil oziqalarni beradi. Hech qanday nimali joy yo'q uni. Muammo joy yo'q. Ummatdan yo'qdir. O'shanda qarayam. Ha, birligida abi tabiiy bog'da boqilgan, abi boqilgan bo'lsa ham o'shani yarasha ovqatini beradi o'sha. Hech qanday qo'rqmasdan beraveradi. Giyohlarni beradi o'shalar ham ko'proq. Tushundingizmi? Ana shuning uchun nimasini nihoyatda bir marta, ikki marta qilib yuborsa, o'sha odam o'zini o'zi ona oladi. Kasalliklarga ham chora ko'rmaydi. Bedanani ko'shini yegan odam. Ha, hadib kasal bo'lmaydi deding. Bu o'zi ozgina jindekkina narsa. Bu bedanani chuvozlar bekorga nima qilmaydi-da, maqtanishib qoladi. U urushtirishganda bir soldi, burchakka tiqib yubordi bedanani. O'zi qanday narsa qarang. Kichkina narsa. U vahima qilishib, bedanani urushtirishlar shunday qiladi. Bedanani urushtirishda qoladi. Shularni bunday qilib, xudo xohlasa, shundan foydalansak yaxshi tomonga o'tamiz. Demak, bedanani yovvoyisiyu uyda baqani farqi yo'q ekan. Yovvoyisini misol tovaman deb qiynalib yurmasin, bo'laveradi. Hech qanday nimasi yo'q uni. O'shanga oziq ovqatini bergan o'sha odam. Bo'laveradi, hech qanday nimalar yo'q, qo'rqmasin. Ayniqsa, mana bahorda jo'jalarni olib kelishib qoladi. O'sha qo'lda boqqanlar. O'shalar nihoyatda zo'rda. Mana eskisidan ham o'sha jo'jalarni go'shti zo'rlar. Yana tushundingizmi? Hamma joyi zo'r. Suvagini tashlab yubormasdan o'sha aytganimdek olib qo'yish kerak. O'ziga kerak bo'lmagan taqdirda ham bitta odamni bir joyi qattiq esa, sinsa, o'shandaqalarga bersa ham foydalanadi o'sha odam. Foydasi bo'laveradi, deng. Juda ham bir xil odam topolmaydi. Mana shunaqa paytda. Mana shunda xudo xohlasa yaxshi tomonga o'tdi deyavering. Rahmat, sog' bo'ling Hojibo, duo qilib qo'ying ko'rib turganlarni. Amin. Shu murojaatlarimizdan foydalanganlarni umriga avvalambor rizqiga baraka topsin. Hamisha tan jonlarini sog' qilib qilgan murojaati o'ziga em bo'lsin. Alloh. Rahmat, siz ham sog' bo'ling, salomat bo'ling Hojibo. Charchamang, ilohim.